Keling, keling. Assalomu Alaykum alaykum. assalom. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshimisiz? Keling. Sharlax keliningiz uyda emasmi ishqi? Yo'q, yo'q, hech kim yo'q. Bitta qizim uyda. Kiravering bemalol. Hozir men qizimni chaqiraman. O'tirib turing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring, keling. Men bu suvi Baytullohdan olib keldim. Zamzam suvi. Siz uchun maxsus. Oling. Oling, oling, qo'limni qaytaring. Iching bunda. Iching, iching. Ko'proq iching. Ha, xo'p bo'ladi, hojam. Bo'pti, o'ysam yaxshi yuring. Xo'p bo'ladi. Ha, tinchlikmi, Soliha? Kim bilan gaplashyapsiz? Sardor akam bilan. Iye, yaqindagina to'polon qilib yotuvdingiz-ku, tegmayman-da. Endi inson tabiati har xil bo'larkan-da. Bir sovuq, bir issiq.